U davr o'zini davri edi. Bu davr o'zini davri. Mirziyoyev kuyovlari o'rtasida qanaqadir raqobat ketayotgan bo'lishi mumkin va tabiiyki, ularning xotinlari o'z erlarini dastaklaydi. Turli bahs, munozara, balki tanqidlarga ham uchrar. Biz bunga tayyormiz. Blogerlar qamalsa yoki bir kaltaklansa, shu paytgacha hali bir rasmiy munosabatlarini ko'rganim yo, eshitganim yo'q matbuotda. Saidaning potensialidan biz foydalanishimiz kerak, aynan O'zbekistonni imijini yana ham mustahkamlash. Hozir ham kimlardir xayriya qilishga majburlanyapti degan shubha bor. Prezidentning qizi bundan ham muhimroq maqom bo'lishi mumkinmi? Assalomu alaykum. 37 yashar Saida Mirziyoyeva rasman O'zbekiston hukumatida hech qanday lavozimni egallamaydi. U nodavlat, notijorat tashkiloti bo'lgan Mass Media fondi Vasiliy Kengashi raisining o'rinbosari hamda Madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi Kengashi raisi o'rinbosari xolos. Ammo bu uning xalqaro anjumanlarda rasman O'zbekistonni tamsil qilishi, xorijiy davlatlarga safar qilishi, yuksak minbarlardan nutq irod qilishi va BMT dohil nufuzli xalqaro hay'atlar bilan muzokaralar olib borishiga xalaqit bermaydi. As President of Uzbekistan, Shavkat Mirziyoyev noted in his speech, muzokaralar mavzusi esa turli tuman. Gender tenglikdan tortib, milliy hunarmandchiligu, blogger va jurnalistlar himoyachisi, ayollar huquqlari chempioni, zakovatchilar homiysi, nogironlar va muhtojlarning xayriyachisi. Bu qiz student, komsomolk, sportchi. Nihoyat gapni qisqasi, sohibjamol. Atiga 5 yil avval Saida Mirziyoyeva haqida hech narsa ma'lum emasdi. Hozir ham uning tarjimai holi tabir joiz bo'lsa, oq dog'lar bilan to'la. Otasi Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston boshqaruvini egallaguniga qadar jamoatchilikka umuman tanish bo'lmagan Saida Mirziyoyeva bugungi kunda nafaqat prezident qizi sifatida tanilgan, balki mamlakatdagi ko'plab sohalarda o'zini ko'z-ko'z qilayotgani bilan ham ko'pchilik e'tiborini tortmoqda. Saida Mirziyoyevaning birgina joriy yil noyabr oyidagi faoliyatiga nazar tashlasak. BMT Ayollar Qo'mitasining Yevropa va Markaziy Osiyo bo'yicha mintaqaviy direktori Aliya Al-Yosir bilan uchrashuv. UNESCO bosh direktori Audrey Azoulay bilan uchrashuv. Birlashgan Arab Amirliklari Madaniyat va Yoshlar ishlari vaziri Nura Al-Kabi bilan uchrashuv. Birlashgan Arab Amirliklari xalqaro hamkorlik bo'yicha davlat vaziri Rim Al-Hoshimiy bilan uchrashuv. Birlashgan Arab Amirliklari davlat taraqqiyoti va kelajagi masalalari vaziri Ohud bint Xalfan al-Rumiy bilan uchrashuv. Dubaydagi Expo 2020 ko'rgazmasidagi ishtiroki. UNESCO binosiga ekskursiya. Zo'ravonlikka qarshi xalqaro forumdagi ishtiroki. Dubayda Lazgi balet pastanovkasining xalqaro premyerasi taqdimoti. Parijdagi Louvre muzeyida bo'ladigan O'zbekiston ko'rgazmasiga tayyorgarlik. Samarqanddagi xalqaro xayriya marafoni Samarkand Health Marathon. O'zbek milliy kiyimlari namoyishi. Saida Mirziyoyeva bu tadbirlarda O'zbekiston tomonidan asosiy vakil sifatida ishtirok etyapti. Saidani maqomi nima o'zi? U bu tadbirlarda kim sifatida ishtirok etyapti? Saida Shavkatovna Mirziyoyeva, prezidentning qizi, bundan ham muhimroq maqom bo'lishi mumkinmi? Prezident farzandi uchun kim bilan uchrashmasin, kim bilan muloqot qilmasin, kim u bilan gaplashishga harakat qilmasin, maqsad aniq, ya'ni O'zbekiston hukumati bilan, O'zbekiston davlati bilan, O'zbekiston xalqi bilan qaysidir darajada o'sha hamkorlikni yo'lga qo'yish. To'g'ri, uning rasmiy bir statusi yo'qdir balki, lekin bilamizki, uning lavozimi bor, ya'ni O'zbekistonda ommaviy axborot vositalarini, jurnalistikani, matbuotni quvvatlashni maqsad qilgan jamoat fondining vasiylaridan biri. Mana shu lavozimda aksariyat hollarda tanishtiradi. Lekin agar kuzatgan bo'lsangiz, yaqingacha Saida Mirziyoyevaning prezidentning qizi ekani katta davralarda ochiqdan ochiq aytilmas edi, qayd etilmas edi. Men o'zim ham Toshkentda yurganimda va guvoh bo'lganimda har doim ochiq so'rar edim. Nima uchun bu haqda aytilmaydi? To'g'ri, hamma biladi uning kimligini. Lekin buni rasman ochiq tan olish, e'tirof qilish kerak, chunki
shuning uchun ham mana shunday davralarda o'tiribdi. Prezidentning farzandi bo'lgani uchun ham mana shunday bir deylik ehtirom va izzat ikrom ko'rayapti deb. Va keyinchalik bu o'zgardi. Va mana keyin ko'rdik Saida Mirziyoyevaning o'zi hatto o'sha omma oldiga chiqib gapirganida ham otasi haqida ochiqroq, prezident Mirziyoyevning maqsadlari haqida, u olib borayotgan siyosatni himoya qilib gapira boshladi. Bu ham ochig'i o'ziga xos progress. Juda qiziq. Agar u prezidentning qizi o'laroq ta'msil etsa, bu norasmiy maqomdir. Chunki na O'zbekiston Respublikasi prezidenti faoliyatining asosiy kafolatlari to'g'risidagi qonunda, na konstitutsiyada prezidentning oilasi hokimiyatni ta'msil etish haqida hech nima deyilmagan. 27 yil Islom Karimovning soyasida yurgan Shavkat Mirziyoyev prezidentlik kursisini egallaguniga qadar uning oilasi haqida matbuotda birorta ham ma'lumot berilmagan. Hozir ham prezident oilasining 2016-yilgacha bo'lgan hayoti jamoatchilikka ma'lum emas. Shavkat Mirziyoyev oilasi ilk bor 2016-yilning 4-dekabr kuni jamoatchilikka ko'rinish berdi. Shu kuni oilasi bilan prezident sayloviga borgan Mirziyoyevning oilaviy surati va videosi ilk bor matbuotda e'lon qilindi. O'sha yili prezidentning to'ng'ichi Saida Mirziyoyeva 32 yoshda edi. Saida keyingi 3,5 yil davomida yana jamoatchilik ko'zidan panada qoldi. Uning 35 yoshgacha bo'lgan davri haqida matbuotda deyarli ma'lumot yo'q. Uning karyerasi ham aynan u 35 yoshga to'lgan yili boshlandi. 2019-yilning 12-aprel kuni Saida Mirziyoyeva Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi AUKA direktoriga o'rinbosar etib tayinlandi. Shu kuni Mirziyoyeva Instagram tarmog'ida o'z sahifasini ochdi. Oradan 3 kun o'tib, u AUKA'da ish boshlagan kuni esa Facebook'da shaxsiy sahifasini yo'lga qo'ydi. Yangi O'zbekiston davrida Saida xonim matbuotga chiqdi, odamlarga ko'rinish berdi. Ungacha to'g'risi qishloq ahli biz ham bilmaganmiz, eshitganmiz, lekin katta sahnada yo'q edi. Mana Yangi O'zbekiston davrida chiqishdi. To'g'risi men u inson hurmatim cheksiz. Farg'onalik bloger Dima Qayum prezidentning qizi Saida Mirziyoyeva haqida ozodlikka intervyu bergan yagona bloger bo'ldi. Saida Mirziyoyeva haqida fikr bildirishini so'rab 20 ga yaqin o'zbekistonlik bloger va jurnalistga murojaat qildik. Ularning aksari prezident oilasi haqida gapirish O'zbekistonda tabu ekani va bu mavzuda gapirib bosimga uchrashdan qo'rqishini ochiqcha tan olishdi. Faqatgina bir katta-katta bir forumlar yoki bir qandaydir dabdabali tadbirlar yoki bir galereyalarda emas, oddiy o'zbek, oddiy qo'li qadoq qishloq ayollarini yonida bo'lishlarini, huquqlarini qattiq himoya qilishlarini so'rab qolaman. Internetdagi ma'lumotlarga ko'ra, Saida Mirziyoyeva 1984-yilning 4-noyabr kuni Qo'qonda tug'ilgan. Biroq uning bolaligi va yoshligi haqidagi ma'lumotlar matbuotga ma'lum emas. Saidaning o'zi ham tarmoqlardagi chiqishlarida 35 yoshgacha bo'lgan davrini deyarli eslamaydi. Faqat O'zbekistonda, balki boshqa davlatlarda ham rahbarlarning farzandlari odatda ommaviy axborot vositalaridan chekinadi. Chunki birinchidan ular rasmiylar emas, ular qaysidir jihatdan xalqqa hisobot berishga majbur emas, to'g'ri, rahbar otasi yoki onasi bo'lishi mumkin ba'zi davlatlarda va birinchi navbatda ular tushuntirishi kerak. Lekin biz mana shu paytgacha deylik, prezident Mirziyoyevdan farzandlari haqida, ularning hozirgi faoliyatlari haqida eshitganimiz yo'q. Lekin bir narsa aniq, ular nimaki qilayotgan bo'lsa, albatta prezidentning fotihasi olingan, albatta prezident buni qo'llab-quvvatlaydi, uning tavsiyalariga har holda amal qilishadi va hammasi, ya'ni prezident hammasini biladi. Assalomu alaykum, hurmatli konferensiya ishtirokchilari. Rasmiy ma'lumotga ko'ra, 2006-yilda Saida Mirziyoyeva Toshkentdagi Jahon iqtisodiyoti va diplomatiyasi universitetining xalqaro huquq yo'nalishida bakalavr diplomiga ega bo'lgan. 2008-yilda Toshkent davlat yuridik universitetida huquqshunoslik bo'yicha magistr diplomini olgan va 2010-yilda esa Lomonosov nomidagi Moskva davlat universitetining iqtisodiyot mutaxassisligi bo'yicha magistr darajasini olgani qayd etilgan. Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi saytidagi ma'lumotga ko'ra, Saida Mirziyoyeva 2010-yildan boshlab 8 yil davomida ilmiy tadqiqot faoliyatini olib borgani yozilgan. Biroq qanday tadqiqot ekani
ochiqlanmagan. Saida Mirziyoyeva AOKA rahbari Komil Allamjonovga o'rinbosar sifatida faoliyatini boshlagach, Mirziyoyeva Allamjonov tandemi paydo bo'ldi. Они такие прикольные. Qo'rqmaslik kerak. To'ppa-to'g'ri. Saida Mirziyoyeva bilan biz tandemdagina shu bugungi kunga erishgan yutuqlarimizga erisha oldik. Matbuotni 4-chi hokimiyat darajasiga olib kelishga harakat qildik. Komil Allamjonov siyosiy hokimiyatga yaqinligi bois yulduzi porlagan o'zbek ishbilarmonlaridan biridir. Britaniyadagi Ulster universitetining kriminologiya bo'yicha professori Christian Laslett tadqiqotiga ko'ra, Allamjonov o'z biznes imperiyasini yaratishda davlat imtiyozlaridan keng foydalangan. Kimnidir xafa qilib qo'ysam, uzr so'rayman. Ba'zilar istisno. Mirziyoyeva Allamjonov tandemi 9 oylik hamkorlikdan so'ng bir kunning o'zida AOKA'dan ketdi. Ikkalasi ham o'z arizasiga ko'ra iste'fo bergani aytildi. 4 kundan so'ng Mirziyoyeva Allamjonov tandemi milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish fondini jamoatchilikka taqdim qildi. Komil Allamjonov yangi jamoat fondining vasiylik kengashi raisi, Saida Mirziyoyeva esa yana Allamjonovning o'rinbosari bo'ldi. Komil Allamjonovni va Saida Mirziyoyevani mana yillardan beri kuzatyapmiz, birgalikda ishlayotganini men ikki hamkorni ko'raman. Mushtarak maqsadlarga ega, qaysidir darajada o'z rejalarini birga tuzadigan va ham xalqaro hamjamiyat bilan, ham ichkarida O'zbekiston bo'ylab birga ishlaydigan sheriklarni ko'raman. Qizlar, sizlar ham faol bo'linglar. Barcha bilimdon yoshlarni Samarqand viloyatiga kutib olamiz. Samarqandda ko'rishguncha. Zakovat loyihasi, yoshlar o'rtasidagi shaxmat musobaqalari, xayriya marafonlari, saxovat peshalik yordamlari kabi qator tadbirlar Mirziyoyeva Allamjonov tandemiga tegishli bo'ldi. Tandem aftidan Saidaning odamlar bilan muomala qilishda tajribasizligi bilan bog'liq. Saidaning yonida uni yo'naltiradigan, tuzatib turadigan va bu ishda yordam beradigan odam kerak. Gulnora Karimova bu ishlarni o'zi yeplardi. Chunki u nihoyatda ambitsioz, aytish mumkin, anchagina surbet edi va albatta o'zini qanday tutishni bilardi. Saida esa nazarimda odamlar bilan til topisha olmasligini his qiladi. Muomalada tajribasi yo'q. O'tkir savollar berilishidan, odamlar bilan muloqot chog'ida biror o'ng'aysiz vaziyatga tushib qolishdan qo'rqadi. Shu bois ham unga ustoz kerak bo'ladi va Allamjonov bu borada unga yordam beryapti. Rasmiy ma'lumotga ko'ra, Saida Mirziyoyeva AOKA va mass media fondidagi faoliyati bilan bir paytda O'zbekiston prezidenti huzuridagi Davlat boshqaruvi akademiyasida ilmiy izlanishlar olib borgani yozilgan. Biroq qanday ilmiy ish ekani ochiqlanmagan. Ayni paytda mass media fondi saytidagi ma'lumotga ko'ra, Saida Mirziyoyeva O'zbekistondagi faoliyatidan tashqari Lomonosov nomidagi Moskva davlat universiteti strategik tadqiqotlar markazining ilmiy xodimi bo'lgani va 2021 yil yozida nomzodlik dissertatsiyasini himoya qilgani yozilgan. Saidaning potensialidan biz foydalanishimiz kerak, aynan O'zbekistonni imijini yana ham mustahkamlash uchun. Chunki hali ham O'zbekistonni bilmaydigan, o'zbek ayollari haqida umuman tushunchaga ega bo'lmagan odamlar bor. Amerikada deysizmi, Yaqin Sharqdami va boshqa joylarda. Bilasizmi, men Saidani public speakerga ko'proq o'xshatardim va uni imkoniyatlaridan foydalanish kerak deb o'ylayman. Nimaga? Chunki umuman O'zbekistonni xalqaro maydondagi imiji bilan, imiji muammolari bilan shug'ullanayotgan mustaqil tadqiqotchi sifatida aytishim mumkinki, nafaqat qizlar, bolalarni, yigitlarni orasida ham public speakerlarimiz deyarli shakllanmagan. Lekin masalan, professional nuqtai nazardan Saidani misol uchun o'sha xalqaro anjumanlarda, jumladan adashmasam, 1 yil yoki 2 yil oldin Dubaydagi chiqishida ingliz tilida keyslar bilan aytganlarda men juda ham professional nuqtai nazardan hurmatim oshgan. Bizga public speakerlar kerak emasmi? Yangilanayotgan O'zbekistonga kerak emasmi? Albatta kerak. Biz davlat boshqaruvi, hokimlik, vazirlik va idoralar rahbarlari safida ayollar ko'proq bo'lishini istardik. Ayol o'zi uchun imtiyoz talab qilmaydi. Ortiqcha xayrixohlik kutmaydi. Unga o'zini namoyon qilish uchun erkaklar bilan teng sharoit yaratib, adolatli munosabatda bo'linsa bas. Mamlakat ravnaqi yo'lida xotin-qizlarning o'sishi,
hamma uchun manfaatlidir. Ayollarga aytar so'zim shuki, qadringizni biling. Orzularingizdan voz kechmang. Qiyinchilikdan qo'rqmang. Sira ortga chekinmang. Saida Mirziyoyevaning bir paytning o'zida bir nechta lavozimi borligi ma'lum, mass media rahbari o'rinbosari hamda madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi kengashi raisi o'rinbosari, shuningdek gender tenglikni ta'minlash masalalari bo'yicha komissiya a'zosi. Lavozimlari o'rinbosar sifatida bo'lsa ham, mahalliy va xorijiy tadbirlarda asosiy shaxs sifatida ishtirok etyapti. Saida Mirziyoyeva nafaqat madaniyat yoki matbuot sohasidagi ba'zi davlat amaldorlarining balki birinchi xonim sifatida o'z onasi Ziroat Mirziyoyevaning rolini ham olib qo'yotgandek tuyulmayaptimi? Odatda u qiladigan ishlar, taqdimotlarni boshqa davlatlarda ko'pincha birinchi xonimlar qilishadi. Скорее всего, это также повторяется путь, скорее всего, Ислама Каримова. Ислам Каримовнинг йўли такрорланаётганга ўхшайди. Унинг даврида Татьяна Каримова жамоатчиликка ўзини кўрсатмас, у ҳақда биров билиб, биров билмасди. Олдинги чизиқда тўнғич қизи Гулнора Каримова эди. Ҳозир Гулноранинг ўрнига Саида Мирзиёева чиқяпти ва у ҳам оиланинг юзини, ҳам ҳокимиятнинг юзини тамсил этмоқда. Турган гапки, у оила теварагида имиж яратишга ва хусусан президент отасининг ижобий имижини шакллантиришга уринади. Шу боис унинг ҳам халқаро майдонда, ҳам Ўзбекистон ичкарисида фаол бўлиши назарда тутилган. Бу ёғига янада фаолроқ бўлишга ҳаракат қилади. Чунки сайловга қадар президентнинг ислоҳот сиёсатидан ҳамма ҳам мамнун эмаслиги аён бўлиб турган эди. Сайловдан сўнг табиий Saida otasini qandaydir boshqacha usullar bilan, ijtimoiy aloqalar va xalqaro tuzilmalar orqali va o'z chiqishlari bilan qo'llab-quvvatlashga urinyapti. Tahlilchilar fikricha, Saida Mirziyoyeva imiji har tomonlama mukammal ishlangan bo'lib, u jurnalistlar va ayollar himoyachisi sifatida taqdim qilinmoqda. Hurmatli jurnalist va bloger opalarim, singillarim, Sizning o'tkir qalamingiz, kuchli zehningiz tahsinga sazovor. Bugungi bo'lgan jirkanch voqea aslo shashtingizni so'ndirmasin. Shantaj, bo'xtonlar sizni sindirib qo'ymasin. Men siz bilanman. Men yoningizdaman. Men Firuzaman. Saida Mirziyoyevaning jurnalist Feruza Najmiddin va himoyasiga chiqib, uni yomonotlik qilish maqsadida intim video tarqatilganini qoralagani tarmoqlarda olqishlandi. Ayni paytda Mirziyoyevaning jurnalist va blogerlar bilan bog'liq boshqa holatlarda sukut saqlagani qoralanmoqda ham. Jumladan, tarmoqlarda katta bahs-munozaraga sabab bo'lgan bloger Otabek Sattoriyning qamalishi voqeasi yoki keyingi 2 oy davomida kuzatilayotgan blogerlarga nisbatan bosimlar haqida Saida Mirziyoyeva biror ko'rinishda o'z munosabatini bildirganicha yo'q. Bugungi kunda O'zbekistonda qancha tarmoqlar bloklangan ahvolda qolmoqda? Saida Mirziyoyeva Avoka va mass mediadagi faoliyati davomida O'zbekiston matbuoti uchun, so'z erkinligi uchun biror narsa qildimi? Blogerlar qamalsa yoki bir kaltaklansa, menimcha Shu paytgacha hali bir rasmiy munosabatlarini ko'rganim yo'q, eshitganim yo'q matbuotda. Balki orqavaroqdan bir qandaydir qo'ng'iroqlar, bir nimalar bo'layotgan bo'lishi mumkin, lekin bloger degani bu bir daxlsiz inson degani emas. Qonun hamma uchun barobar O'zbekistonda, shohga ham, gadoga ham. Qonunni buzdimi, u nafaqat bloger bo'ladi, balki jurnalist va hokazo kasb egalari bo'lsa ham qonunda tegishli jazosini oladi, uni tarafkashlik qilishdi, men o'zim xohlamayman. Saida Mirziyoyeva keyingi 2,5 yil mobaynida ko'ngil ko'zi loyihasini yo'lga qo'ydi va turli xayriya marafonlari va saxovatpeshalik tadbirlarini o'tkazdi. Ramazon oyida Ramazon didor loyihasi doirasida xayriya iftorliklar ham berdi. Gulnora Karimova тоже были такие благотворительные акции. Gulnora Karimova ham xayriya aksiyalari bilan shug'ullanardi. Uning ham xayriya fondlari bor edi. U xayriya loyihalarini niqob qilib tadbirkorlardan ulpon undirgan. Hozir ham kimlardir xayriya qilishga majburlanyapti degan shubha bor. Balki bu ishlar Karimov davridagidek qattiqqo'llik bilan qilinmayotgandir. Chunki bugungi rejim Karimov rejimidan farqli o'laroq
oligarxlar kapitalizmiga ko'proq o'xshaydi. Ushbu model mohiyati shundaki, prezident hokimiyati atrofida yirik tadbirkorlar, oligarxlar tarmog'i paydo bo'ladi. Ular muayyan mablag'larni xayriya qilish evaziga qandaydir imtiyozlarga ega bo'lishadi. Masalan, davlat aktivlari va ulardan foydalanish imkoniyatini qo'lga kiritishadi. Hozir O'zbekistonda davlatga qarashli yirik aktivlarni xususiylashtirish jarayoni ketmoqda va bir nechta yirik davlat korxonalari allaqachon Fattoh Shodiyev shirkatlariga berilganini bilamiz. Aytmoqchimanki, hozirgi xayriyalar yirik figuralardan, masalan, Jahongir Ortiqxo'jayev, Alisher Usmonov, Fattoh Shodiyev yoki Fozilov kabi juda obro'li va badavlat tadbirkorlar tomonidan bo'lyapti. Ular deylik, qanchadir million dollarni berib, bu xarajatlarni oladigan imtiyozlari orqali qoplashmoqda. Oligarxlar kapitalizmi fenomenining mohiyati mana shunda. Путем получения определенных привилегий. В этом и состоит вот как бы вот этот феномен олигархического капитализма. Ozodlik surishtiruvlariga ko'ra, oligarx Alisher Usmonov Saida Mirziyoyevaning 10 dan ziyod loyihasini moliyaviy qo'llamoqda. Jumladan, Toshkentdagi san'at muzeyi yangi binosini qurish, poytaxtdagi zamonaviy san'at markazini rekonstruksiya qilish, Knyaz Romanov sobiq qarorgohini rekonstruksiya qilish, Toshkentda modernizm me'morchiligini saqlash, qayta tiklash va moslashtirishga oid modernizm loyihalari kabi Saida Mirziyoyeva boshchiligidagi bir qancha loyihalar aynan Alisher Usmonov tomonidan moliyalanmoqda. Buni Alisher Usmonovga qarashli san'at, fan va sport xayriya jamg'armasi xodimlari Ozodlikka tasdiqladi. Shuningdek, Saida Mirziyoyevaning 10 ga yaqin loyihasi uning eri Oybek Tursunovga tegishli Capital Bank ko'magida amalga oshirilmoqda. Jumladan, Samarqandda o'tkazilgan xalqaro xayriya marafonlari homiysi aynan Capital Bankdir. Madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi saytidagi ma'lumotga ko'ra, Capital Bank bilan jamg'arma o'rtasida turli loyihalarni amalga oshirish borasida memorandum ham imzolangan. O'zbek milliy kinochiligida yangi sahifa ochyapmiz desak, mubolag'a bo'lmasa kerak. Albatta, bu serial turli bahs, munozara, balki tanqidlarga ham uchrar. Biz bunga tayyormiz. Tanqidlar uzoq kutturmadi. Premyera ortidan tarmoqlarda filmda aks etgan tarixiy haqiqat va badiiy to'qima borasida bahslar boshlanib ketdi. Filmning jinoyat ishi markaziga tushgani esa tanqidlarga sabab bo'ldi. O'zbekiston Bosh prokuraturasi Mendirman Jaloliddin filmiga oid Ozodlik maqolasi ortidan chiqqan shov-shuvlardan so'ng tergov harakatlarini boshladi va Mendirman Jaloliddin filmini suratga olish jarayonida katta miqdordagi budjet mablag'lari o'zlashtirilgani va rastrata yo'li bilan talon-taroj qilinganini aniqladi hamda filmga ajratilgan 533 million so'm mablag' davlat budjetiga qaytarilganini bildirdi. Bosh prokuratura mablag'lar qachon qaytarilganini aytmagan, ammo bu jinoyat ishi film loyihasiga Saida Mirziyoyeva qo'shilguniga qadar bo'lgani, ya'ni dastlabki shartnoma payti sodir bo'lganini ta'kidlagan. Rasmiy bayonotda Saida Mirziyoyeva tomonidan taqdim qilingan Mendirman Jaloliddin filmini ishlab chiqargan shaxslarning jinoyat ishiga hech qanday aloqasi yo'qligini ta'kidlagan. Komil Allamjonov esa mass media fondi yemagan somsaga pul to'layotganini aytib chiqqan edi. Saida Mirziyoyeva 2020-yilning 3-oktyabr kuni Toshkentdagi taqdimot marosimida film O'zbekistondagi eng yirik xususiy banklardan biri Orient Finance Bank tomonidan moliyalanganini aytdi. Buning uchun barcha ijodkorlarga, aktyorlarimizga, homiy Orient Finance Bankga, Madaniyat vazirligiga va shaxsan Ozodbek Nazarbekov hamda loyiha bosh prodyuseri Mehmet Bozdaqga katta rahmat aytmoqchiman. Mirziyoyeva tilga olgan ushbu bank Orient Group shirkatiga qarashli bo'lib, Ozodlik ushbu shirkatning bevosita Shavkat Mirziyoyev oilasiga aloqador ekanini aniqlagan. Ozodlik surishtiruviga ko'ra, Orient Group kompaniyalarining keyingi 4 yil ichida bevosita prezident ishtiroki va homiyligi ostida o'z boyligini kamida 3 barobarga ko'paytirgani aniqlangan. Ozodlik yana bir surishtiruvida Saida Mirziyoyevaning turmush o'rtog'i Oybek Tursunovga qarashli ekani aytiladigan Urban Developers MCJ'ga aloqador mashmashalar haqida yoritgan. Surishtiruvda Toshkent hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev 11,5 million dollarlik yerni prezidentning kuyovi Oybek Tursunovga sovg'a qilgani aniqlangan. Tadbirkorlarning
6 gektar yerini ushbu shirkatga tekinga bergan Toshkent shahar hokimi qarori mahkamaga ham oshirilgan. Shavkat Mirziyoyevning ikkala kuyovi qayin otasi hokimiyatga kelishi bilan davlat idoralarining yuqori lavozimlariga tayinlandi. Ozodlik tasarrufidagi hujjatlarga ko'ra Shavkat Mirziyoyev qizi Saidaning eri Oybek Tursunovni 2018-yilning 15-oktyabrida Prezident Administratsiyasi Moliya xo'jalik departamenti Davlat rezidensiyalari direksiyasining bosh direktori etib tayinlangani qayd qilingan. Oybek Tursunovning hozirda ham bu lavozimda qolgan qolmayotgani haqida rasmiy ma'lumot yo'q. Ikkinchi kuyov Otabek Umarov esa Prezident xavfsizlik xizmati rahbari o'rinbosari lavozimini egallagandi. Biroq Umarovning ham joriy yil fevralida avtohalokatga uchragandan so'ng ushbu lavozimda qolgan qolmagani ma'lum emas. Shavkat Mirziyoyevning kenja qizi Shohnaza Mirziyoyeva esa 2018-yildan beri Maktabgacha ta'lim vazirligining Maktabgacha ta'lim muassasalari faoliyatini tashkil etish boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari lavozimida ishlab kelmoqda. Xuddi o'tmishda Karimovning qizlari bilan bo'lgani kabi Saida va uning singlisi Shohnaza Mirziyoyevalar o'rtasida ham zimdan raqobat bor deb o'ylaysizmi? Bu haqda har xil farazlar allaqachon urchigan. Xuddi kuyovlar o'rtasidagi ehtimoliy raqobat bilan bog'liq farazlar singari. Ну, ведь мы долгое время не знали о конкуренции между Лолой и Гульнарой. Lola bilan Gulnora o'rtasidagi raqobatdan o'zlari aytmaguncha bexabar edik. Biz ularni yagona oila deb tasavvur qilardik. Ammo keyin ma'lum bo'ldiki, bular resurslar uchun o'zaro kurash olib borayotgan ikki alohida uyushgan jinoiy guruh kabi ekan. Gulnora boshliq guruh mag'lub bo'ldi. Lolaning guruhi g'alaba qozondi va hozirda u Qo'shma Shtatlarda yashamoqda. Mirziyoyev kuyovlari o'rtasida qanaqadir raqobat ketayotgan bo'lishi mumkin. Va tabiiyki, ularning xotinlari o'z erlarini dastaklaydi. Binobarin, opa-singilning bir-biri bilan munosabatida ham muayyan muammolar bo'lishi ehtimoldan xoli emas. Negaki, ular erlari orasida norasmiy nizo, ziddiyatli vaziyat mavjudligi faktiga e'tiborsiz qarab tura olishmaydi. Xullas, opa singil ham o'zaro inoq emasligi, hatto ba'zi nuqtalarda zimdan kurashayotgan bo'lishi mumkin. Oila ichida kurash kechyapti. Bu mumkin bo'lgan narsa. Ayniqsa, avtoritar rejimlar uchun bu tabiiy jarayondir. Prezident oilasining tarmoqlar va matbuotdagi chiqishlarini kuzatsangiz, turli tadbirlarda singlisi emas, balki Saidaning onasiga hamrohlik qilayotganini ko'rasiz. Shuningdek, Saida Mirziyoyeva singlisiga nisbatan otasiga ko'proq maqtovlar yog'dirib turadi. Hatto bir yil avval yangi tug'ilgan o'g'lini ham otasi sharafiga Shavkat deya nomladi. Prezident otasi bilan bog'liq oilaviy suratlarni e'lon qilishni xush ko'radigan uch farzandning onasi Saida o'z qizining bobosi Shavkat Mirziyoyev bilan quchoqlashib turgan aks etgan suratni e'lon qilib, "Sizchi, bugun ota-onangiz, buva-buvingizga quchoq ochdingizmi?" deya so'radi. Saida Mirziyoyevaning bu savolini o'z farzandlarini yillab ko'rmayotgan xorijdagi o'zbek muhojirlari og'riqli qabul qilishdi. Hamma shuni orzu qiladi, hamma havas qiladi shuni. Hech kim bunga hasad qilmaydi, hamma qani endi. Hammada sharoit bo'lsa, bu yoqqa kelmasdan o'sha yerda ishlab ishga borib kelib, kechki payt kelib nevarasini, farzandlarini bag'riga bosib o'tirsa. O'zbekistonda pul kam, hayot majbur qilib kelyapti bizga, yetkaza olmaymiz. Bu endi pul bo'lsa, o'zi yurganga nima yetsin, bolalarni oldida, ota-onani oldida. Ayni paytda O'zbekistonda Saida Mirziyoyevaning tarmoqlardagi har bir chiqishini qo'llaydigan, uning amalga oshirayotgan ishlarini olqishlaydiganlar ham anchagina. Prezidentning qizlariga qarab, Shohnoza Mirziyoyevaga ham, Saida Mirziyoyevaga qarab, ular otaning O'zbekiston rahbarining farzandlari sifatida uning siyosatini olg'a surayotgan, uni targ'ib qilayotgan va O'zbekistonning piarini qilayotgan shaxslarni ko'ramiz hozir. Saida Mirziyoyevaning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarida unga nisbatan tanqiddan ko'ra maqtovlar ko'pligini ko'rish mumkin. Bu holatni qoralagan Jonboy tongi nashri prezident qizlaridan soxta qahramon yasashga urinishlar xalqning g'ashiga tegayotgani haqida yozdi. Nashrga ko'ra, ommaviy axborot vositalari prezident qizlarining oddiy gaplarini ham yangi qitqa kashf etilganidek bayroq qilib ko'tarmoqda. Ularning kundalik hayotda qiladigan ishlari
ideal sifatida talqin qilinmoqda. Eski sahnaga yangi qahramonni chiqarishga urinyapmiz. Vaholanki bu xayrixohligimizni, madhiyaga ishqibozligimizni prezidentning qizlariga mutlaqo qizig'i yo'q. Qizig'i bo'lganda ham foydasi yo'q. Foydasi yo'qligini, aksincha juda jiddiy zarar keltirishini Gulnora Karimova misolida ko'rdik. Otasining 27 yillik hukmronligi davrida O'zbekiston malikasi deya atalgan Gulnora Karimova bilan Islom Karimovga 13 yil bosh vazirlik qilgan Shavkat Mirziyoyev qizlari o'rtasidagi munosabatlar tafsiloti ozodlikka ma'lum emas. Saida Mirziyoyevaning keyingi 2,5 yil ichida mamlakatdagi eng taniqli ayollardan biriga aylangani, uning turli sohalarda ko'rsatayotgan faolligi, u o'tkazayotgan madaniy va xayriya tadbirlari sabab ko'pchilik uni marhum prezidentning to'ng'ichi Gulnora Karimovaga qiyoslay boshladi. Bilasizmi, biz juda ham ko'p bunaqa tanqidlarga duch kelamiz. Endi Gulnora Karimovani ham qilmagan ish qolmagan ekan-da. Nima ishga qo'l ursak, o'sha ishda albatta Gulnora Karimov o'tib ketgan bo'ladi, bir iz qoldirib ketgan bo'ladi. Endi Gulnora Karimova bu ishlarni qildi yoki bu ishni qilgan ekan deb yangi loyihalar paydo bo'lsa, yangi g'oyalar paydo bo'lsa, o'zimizni tiymaymiz. U davr o'zini davri edi. Bu davr o'zini davri. Men davlat lavozimida ishlaganimda va bugun yangi fondda ish boshlayotganimda turli tanqidiy o'xshatishlarga uchradim. Imkoniyatdan foydalanib, sizlarni ishontirib, shuni aytmoqchimanki, men o'zimdagi butun mas'uliyatni yaxshi tushunib turibman. Men otam olib borayotgan islohotlarda foydali bo'lish uchun maksimal darajada harakat qilaman. Biz tarixni o'rgandik, xatolarni ham. Ular bizni asl maqsaddan chalg'itmasligi kerak. Bir narsani ayta olaman. Prezidentning qizi bo'lish alohida imkoniyat emas, u javobgarlik. Men buni yaxshi anglayman. Albatta qiyoslashlar bo'ladi. Va bu oilaga yoqadimi yo'qmi, xalq baribir oldingi prezident davri bilan, oldingi prezident davridagi qizlarning xatti-harakatlari bilan bu ikki qizni qiyoslayveradi, taqqoslayveradi. Chunki xalq bunga buni xohlaydi va buni xalqni bundan to'xtatish mumkin emas. Va O'zbekiston xalqi ham oldingidek emas. Oldingiga o'xshab, bular hozir nima kiyibdi, qanday tufli kiyibdi, qanaqa dizaynerning kiyimini kiyibdi deb qiziqadigan davrlar o'tib ketdi. O'zbekiston xalqiga hozir buni o'zi yetmaydi. Ya'ni O'zbekiston xalqiga prezident qizi bo'lsangiz ham, uning ishonchini qozonishingiz kerak. Chunki odamlar oldingidek oddiy PR-ga hozir uchmaydi. Men endi o'zim shaxsan Gulnora Karimova bilan hech qachon yuzma-yuz gaplashmaganman, uchrashmaganman. Lekin Saida Mirziyoyeva bilan mana shunday imkoniyat bo'lganida, oz bo'lsa ham, ko'rdimki, u juda ham ochiq, xushchaqchaq, uch tilda bemalol gapiradigan, nima qilayotganini juda ham yaxshi biladigan, o'zining o'sha konkret maqsadlari bor va otasi Shavkat Mirziyoyevning siyosatini, uning nazarida olib borayotgan islohotlarni targ'ib qilishga uning haqqi bor. Ya'ni u shunday deb hisoblaydi va qilayotgan ishlarini to'g'ri deb biladi va hech qachon o'sha Gulnora Karimova bilan qiyoslanishni xohlamaydi. Daromadli bizneslar egasi bo'lgan Gulnora Karimovadan farqli Saida Mirziyoyeva tadbirkorlik bilan shug'ullanmaydi. Har holda Mirziyoyevaning biznesi borasida ozodlikda hozircha ma'lumot yo'q. Lekin uning turmush o'rtog'i Oybek Tursunov yaqinda O'zbekiston moliya bozorida yetakchi pozitsiyani egallagan Capital Bankning 50% ulushiga ega bo'ldi. Oybek Tursunov 2020 yilda Uzcard Nizom kapitalining 70% ham sotib olgandi. Keyinroq bu shirkatning 51% hissasi O'zbekiston Milliy banki ixtiyoriga o'tgan. Я сейчас провожу, кстати, пишу статью, сравнивая два режима, Каримовский режим и Мирзиёевский режим. Ведь Каримовский режим вот к какому положению вот связан? Hozir Karimov rejimi bilan Mirziyoyev rejimini taqqoslab maqola yozyapman. Karimov rejimi Gulnora va Lola bilan bog'liq vaziyatga birdan kelgani yo'q. Loqal bolalar katta bo'lgunicha bunaqa mojarolar yo'q edi. Karimov 30 yil mamlakatni boshqardi. Mirziyoyev davrida esa hali uning birinchi prezidentlik muddati tugamasdan shunaqa savollar, shubhalar paydo bo'ldi. Va bu savollar barchasi yetarli qadar asosli, olingan muayyan ma'lumotlarga va qandaydir faktlarga tayanadi. Hozir Saidaning faol pozitsiyasi, yana aynan uning xalqaro maydondagi faolligini, u nimani ta'msil etishini va bu tashriflardan O'zbekiston qanaqa manfaat ko'rishini jamoatchilikka tushuntirishda shaffoflik bo'lmayapti. Pozitsiya, причём тут именно на зарубежной арене
на зарубежной арене, что она представляет, какой месседж она несет, какую пользу Узбекистан получает от таких вот как бы визитов. Что за этим стоит? Саида Мирзиёева АОКда ishlayotgan paytida Gulnora Karimovaning qizi Imon onasining 3-chi mahkamasiga oid ekspertizaning Mirziyoyeva ishlaydigan tashkilotga topshirilganiga norozilik bildirib chiqqan edi. Rasmiy hujjatga ko'ra 2019-yilning 1-noyabrida Karimova bilan bog'liq korrupsiya janjalining O'zbekistonga yetkazgan axloqiy va iqtisodiy zarari hamda mamlakat imijiga salbiy ta'sirini ekspertiza qilish AOKa boshliq bir qancha tashkilotlarga topshirilgandi. Hukumat ekspertizasidagi eng qiziq jihat unda direktor o'rinbosari prezidentning qizi Saida Mirziyoyeva bo'lgan AOKaning ishtirokidir. Gulnora Karimova taqdiri va uning aynan qaysi omillar bo'yicha ayblanishini to'g'ridan-to'g'ri yangi prezidentning qizi hal qiladi. Taraqqiy qilgan davlatlarda bunday ishlar manfaatlar to'qnashuvi bois sudda hatto ko'rib ham chiqilmaydi. Bu jihat Gulnora Karimovaga qarshi ishning mutlaq va shak shubhasiz siyosiy motivlarga asoslangani va pirovard maqsad Gulnorani yo'q qilish ekani isbotidir. O'sha paytda AOKa boshliq ekspertlar guruhining Gulnora Karimova ishi bo'yicha o'z xulosasini bergan-bermaganiga oid ma'lumot ozodlik ixtiyorida yo'q. O'shanda Gulnora Karimovaga yana 13 yil 4 oylik qo'shimcha qamoq jazosi tayinlangandi. Gulnora Karimovaning dabdabali tadbirlariga ko'p insonlar aholi jalb qilingani ma'lum. Bu jihatdan Saida Mirziyoyeva ham qolishmasligiga misollar bor. Jumladan, joriy yil yanvarida Saida Mirziyoyevaning Qarshiga tashrifiga xuddi prezidentni kutib olishdagi kabi favqulodda hozirlik va xavfsizlik choralari ko'rilgani xabar qilindi. Otasi prezident bo'lganidan qariyb 20 yilcha o'tib, Gulnora Karimova Toshkentda xorijlik kiborlar uchun maxsus festivallar, konsert va tanlovlar o'tkazishni urfga aylantirgan edi. O'zbekiston Fond Forumi deb nomlangan ijtimoiy tashkilot soyabani ostida davlat byudjeti, qolaversa tadbirkorlardan olingan mablag'lar hisobiga Gulnora Karimova Rossiya va G'arbning taniqli qo'shiqchi va sportchilarini Toshkentda mehmon qilib kelgan. O'sha yillari otasining vorisi deb ko'rilgan Gulnora Karimova davlat namoyandasi sifatida O'zbekistonning Jenevada joylashgan BMT idoralaridagi rasmiy vakili, yuqori maqomdagi diplomat edi. Bosay bir lahzalik shodligizga jonim osay kechirdingiz hatto ota gunoh qilsak yana bir bor sochim mayda o'ring ota baxtimizga doimo sog' bo'ling ota yana bir bor sochim mayda Uri ota, baxtimizga doimo sog' bo'ling ota. Gulnora Karimovadan farqli Saida Mirziyoyeva kuylamadi. Hozircha. Biroq Gulnora singari Saida ham xorij yulduzlari ishtirokidagi shohona davralarni xush ko'rishi ma'lum. Yilning 2-oktyabr kuni tarmoqlarda tarqalgan ushbu videoda rossiyalik taniqli qo'shiqchi Polina Gagarinaning Toshkentdagi konsertidan so'ng uyushtirilgan dabdabali ziyofat tasvirlangan. Ekzotik taomlar bilan bezatilgan shohona dasturxon atrofida Gagarinaga jo'ravoz bo'lib kuylayotganlar orasida Saida Mirziyoyeva va uning singlisi Shahnoza Mirziyoyeva ham bor. Ziyofatda ularning turmush o'rtoqlari ham ishtirok etgan. Gagarina Toshkentda o'tkazgan konsertiga esa Saida Mirziyoyevaning eri Oybek Tursunovga qarashli Capital Bank homiylik qilgan. Mass media fondi qaysi tashkilotlardan qancha grant olgan? Moliyaviy hisobotlari ochiq manbalarda nega yo'q?
Mass Media Fondi bugunga qadar birorta xorijiy yoki mahalliy grant olmagan. Shu bilan birga hamkorlar bilan, jumladan Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti bilan hamkorlikda bir nechta loyihalar amalga oshirgan. Bunday loyihalar doirasida vujudga keladigan barcha sarf xarajatlar hamkorlar tomonidan to'g'ridan-to'g'ri moliyalashtirilgan. Shuningdek, Mass Media Fondining boshqa moliyaviy xarajatlari asosan Milliy TV telekanalining daromadlari hisobidan ajratilgan metsenatlik ko'magi orqali qoplanadi. Ta'kidlash joizki, fond shu paytgacha davlat byudjeti yoki davlat organlarining byudjetdan tashqari mablag'lari hisobidan hech qanday moliyaviy mablag' olmagan. Saida Mirziyoyevaning safarlari kim, qaysi manbadan moliyalanadi? Saida Mirziyoyevaning fond faoliyati bilan bog'liq barcha xizmat safarlarining xarajatlari Mass Media fondi hisobidan qoplanadi. Saida Mirziyoyeva amalga oshirayotgan ko'p sonli loyihalar qanchalik shaffof? Saida Mirziyoyeva amalga oshirayotgan loyihalar to'liq shaffof va ochiq. Ular to'g'risidagi barcha ma'lumotlar fondning rasmiy saytida, Saida Mirziyoyevaning ijtimoiy tarmoqlaridagi sahifalarida va ommaviy axborot vositalarida keng yoritib boriladi. Prezident qizi sifatida imtiyozlardan foydalanyapti degan tanqidlarga munosabati qanday? Bunday tanqidlar noo'rin deb hisoblaymiz. Saida Mirziyoyeva prezident qizi bo'lish katta mas'uliyat ekanligini yaxshi tushunadi va buni o'z nutqlarida avval ham bir necha marotaba ta'kidlagan. Gulnora Karimova bilan parallel o'tkazishlariga qanday qaraydi? Bu savolga Komil Allamjonov BBC O'zbek xizmatiga bergan intervyusida javob bergan edi. Jumladan, u avvalgi davrlarda qilingan xatolardan to'g'ri saboq chiqarishimiz kerakligini ta'kidlagan. Turmush o'rtog'ining biznesi bilan bog'liq xalqaro jurnalistik surishtiruvlarga Saida Mirziyoyevaning munosabati qanday? Ushbu savolda nazarda tutilgan masala bevosita fond faoliyatiga bog'liq emas. Ammo shunday bo'lsa-da, ta'kidlash joizki, internetda e'lon qilingan ma'lumotlar aksariyat hollarda yolg'on va tuhmatligiga amin bo'lganmiz. Oila ichida go'yoki zimdan raqobat bor. Jumladan, singlisi Shahnoza bilan raqobatlashadi degan farazlar yuzasidan Saida Mirziyoyevaning fikri qanday? Saida Mirziyoyevani mehribon ona va oilaparvar inson sifatida bilamiz. Ularning singil va ukalari bilan totuv va samimiy munosabatlari ko'plab oilalarga o'rnak bo'ladigan darajada deb hisoblaymiz. Markaziy Osiyo davlatlaridagi avtoritar rahbarlarning o'z farzandlariga hukumatdan lavozimlar berishi hokimiyatni o'z vorisiga qoldirish intilishi sifatida ko'riladi. Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhammedov 40 yoshli o'g'li Sardorni o'ziga voris qilib tayyorlayotgani bugun sir bo'lmay qoldi. Hozirda Sardor bir paytning o'zida 3 lavozim: bosh vazir o'rinbosari, xavfsizlik kengashi a'zosi, oliy nazorat palatasi rahbari sifatida ishlamoqda. Tojikistonda Emomali Rahmonning o'g'li Rustam Emomali Aksil korrupsiya agentligini boshqaradi. Qizi Ozoda Rahmon esa prezident ma'muriyati rahbari hisoblanadi. Qozog'istonda yaqin-yaqinlargacha birinchi prezident Nursulton Nazarboyevning to'ng'ich qizi Dariga otasining vorisi sifatida tilga olinardi. Kuzatuvchilarga ko'ra, uning oliy davlat lavozimini egallashi ehtimoli hamon mavjud. O'zbekistonda ham birinchi prezident Islom Karimovning katta qizi Gulnora otasining o'limidan so'ng hokimiyat jilovini qo'lga oladi deb o'ylashgandi. Biroq uni otasi tirikligidayoq qamoqqa olishdi. Hozircha Markaziy Osiyodagi biror davlatda hokimiyatni o'z sulolasiga qoldirish amalga oshmagan.